Ikkita kursni ichida ichuvdim anaqadan, nanobazamdan. Man yaxshi bo'ldim. Bitta kurs ichida уже man sezdimda qanaqa bo'lganimni. Og'zim taxir bo'lardi, birinchi очередь da man sizga aytib beray, og'zim taxir bo'lardi ertalab har kuni, ta'm sezmasdim. Undan keyin давление m bor edi, oshqozonim постоянно изжога bo'lardi, keyin suyaklarim og'rirdi. Mani barmog'im, ayniqsa mani barmog'im bundoq qilsam ko'tarolmasdim, mana bunaqa qilib turardi. Mana shu barmog'im ham og'rib qoldi. Keyin tizzalarim suyaklari og'rirdi, ular ham yaxshi bo'ldi. Keyin keldimda yana bir kurs lechение olib ichdim. Birinchisini ichdim, natijani ko'rgandan keyin уже ikkinchisiga keldim, ikkinchisini ham olib ichdim, undan ham yaxshi bo'ldi. И зрение m ham yaxshi bo'ldi shu orada. Зрение m ham past edi, ikkitada очки taqardim, bitta o'qiydigan, bitta uzoqni ko'radigan очки taqardimda. Зрение m yaxshi bo'lgandan keyin mana очки larimni ham tashladim. Endi man o'zim uchun yana ham yaxshi bo'lishi uchun уже uchinchi kurs лечение ni olgani keldim, xudo xohlasa. Xolida opa, boya nima o'zgarish bo'ldi dedingiz ishxonangizda? Mandami? Biza rentgen qildik. Ha, mani хронический bor edi aytgancha. Har safar ishxonamizda медосмотр dan o'tamizda shamollaganmanda. Острый bronxitmi? Ha, man bu хронический bronxit bo'lib qolganmanda. Har safar rentgenga tushsam, rentgenda manda хронический bronxit chiqarib beraverdi ishxonamizda. Biza медосмотр dan o'tamizku har 6 oydami, 6 oyda o'tamiz, har yili bir marta o'tamiz. Ikki marta tushgan bo'lsam, ikki marta ham хронический bronxit chiqarib berdi. Endi mana man anavi kuni yana o'zim uchun borib tushdim, tushuvdim, хронический bronxitim top toza, hech narsa yo'q. Kechasilar yo'talaverardim, yonimda suv olib yotardim, suv ichardim. Аллергический ham bor edi, наверное, аллергический ham bo'lardim, yo'talaverardim, bo'g'iliblar qolardim yo'talganda hamda. Keyin mana shularni, mana shu mahsulotlarni ichdim. Ikki kurs ichgandan keyin man уже natijani ko'rib bo'ldimda, yaxshi. Necha mahalda ichdingiz? Man ertalab bittasini ichdim, 15 minutdan keyin ikkinchisini ichardim. Vitality Perfect'i. Ha, keyin kechki payt soat 5da yana bitta ichdim, Smart. И yotishdan oldin yana bitta ichardimda. O'shandan yaxshi. И gelini ham anaqa qilardim, suvga qo'shib, man yarim litrli baklashka suv, uni ham ichib yurardimda. Hozir ham shuni ichib yuribman, bor uyda, shuni ham ichib yuribman hozir ham. Вес ham tashlayapsiz? Вес ham tashlayapsiz? Вес ham tashladim, ozdim ancha, ozdim. Normaga kelib qolibsiz. Ha, ancha ozdim. Hamma aytyapti, ozibsiz, ozibsiz deyishyapti. Ha, chiroyli bo'lib qolibsiz, ozibsiz deb anaqa qilishyapti. Mana shu narsadan ozdimda и yaxshi Nima bo'ldi. Beryapti? Hozir man anaqa olmoqchiman, Delight Luxmi, nima, shpris soti. Ha, женский. Ha, o'shani olmoqchiman. И anaqa или nimadan berasizmi, shuni o'ylab turibman, qaysi biridan olib ichsam deb. Yana.